Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi va davlat aktivlarini boshqarish agentligi viloyat hududiy boshqarmasi hamkorligida korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasida davlat obyektlarini xususiylashtirish jarayonida kiritilayotgan investitsiya majburiyatlari va yaratilayotgan yangi ish o'rinlari mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda viloyatimizda bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanish hamda davlat obyektlarini xususiylashtirish orqali e-ijro auksion savdolari haqida batafsil ma'lumot Bo'lib o'tgan matbuot anjumanida viloyatdagi blogerlar, ommaviy axborot vositalari ishtirokida bo'lib o'tdi. Aynan matbuot anjumanidagi mavzuimiz davlat obyektlarini xususiylashtirish jarayonida kiritilayotgan investitsiya majburiyatlari va yaratilayotgan yangi ish o'rinlari mavzusi edi. Bu bo'yicha bevosita viloyatda amalga oshirilgan aynan davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Mana muhtaram prezidentimizning 2020 yil 27 oktyabrdagi 696 sonli farmonlari qabul qilinganligidan so'ng aynan bu xususiylashtirish jarayonida bu yangicha yo'l shakllantirilib berildi. Buning natijasi bugungi kunda xususiylashtirish jarayonini tezlashtirish hamda shaffof mexanizmlar orqali tezlikda xususiy sektorga sotish orqali yangi xususiy tadbirkorlar tomonidan yangi ish o'rinlarini hamda bugungi kunda dolzar bo'lib turgan shartnoma shartlarimiz aynan o'sha jarayon belgilab berilyapti. Temir daftar, yoshlar daftari, bugungi kunda dolzar bo'lib turgan temir daftari, yoshlar daftari hamda ayollar daftariga kiritilgan a'zolarni aynan mana shu obyektlarni sotib olgan tadbirkorlar tomonidan ish o'rni sifatida ularni jalb qilish masalalari shartnoma shartlarida belgilab berilgan. Buning natijasida aynan bugungi kunda prezidentimiz muhtaram prezidentimiz tomonidan qo'yib berilayotgan topshiriqlarida aynan dolzar bo'lib turgan masalalarda aynan bizning hududiy boshqarmamizning ham o'z o'rni borligi va alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. Matbuot anjumanida jurnalist hamda blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi.